Assalomu alaykum hammaga. O'tgan safar o'tkazgan sertifikatimiz natijalari va nihoyat chiqdi. Ko'rishinglar mumkin. Unga ko'ra 6 nafar o'quvchi qatnashdi va ular quyidagi ko'rinib turgan ballarga ega bo'lishdi. Eng yuqori ballimiz 70.8, eng past ballimiz 44.14 bo'ldi. Va unga ko'ra Rash modeliga ko'ra ballar foiz koeffitsiyentini ko'rishinglar mumkin. Ya'ni shu ball foizini olishi mumkin u maksimal 30 ta testda DTMda. Faqat sertifikatimiz 70 dan sal yuqoriroq ball uchun beriladi. Ya'ni 46 balldan yuqori ball topilsagina sertifikat olishi mumkin. Shuning uchun bu o'quvchida yo'q. Qolganlarda ko'rishinglar mumkin qanday sertifikat olinganini. Va bu ballar sistemasini Speedor, yana ham aniqroq sertifikat ballini chiqarishimiz uchun kelayotgan haftada sertifikat testi o'tkazyapmiz. Qolganlarni ham taklif qilib qolamiz, ham onlayn, ham offlayn rejimda. Qo'shimcha ma'lumotlar uchun shaxsiydan murojaat qilishingiz mumkin. Barchaga rahmat.